Umidjon, olimjon. Anasiqaro qolasan. Bir yana biror roz olib chiqardim hozir. Alom bir assalomu alaykum. O'z yaqinda ko'rib turgan hakikolar, opa-singillar, yaxshimisizlar? Tanjolay. Salomo. Va Akmaljon. Hamisha bog'ar dedik-ku. Yoshligida ham juda hozir ham shu. Biz mana tengdoshlarimiz bilan to'planishimizda maqsad bugun mana Davlatbek do'stimiz mana qizlar chiqaryapti vaqt uchun g'aylar. Mana o'zi 40 bahorni qarshi olibmiz. Foto qoldagi kechagina mana maktabda o'qigan bolalar mana o'zi shuran to'y qilyapti, qiz chiqaryapti. Endi hammaning xonadon to'ylar bo'lsin. Shu do'stimiz ham qizlar bo'lgan joylarda toshlay qolsin. Ha. Baxtli bo'lsin. Dunyoda barcha yaxshiliklar tilab qolaman xudo xolasa mana birinchilardan bo'lib shu davlatli do'stimiz to'y qilyapti. Qiz chiqaryapti. To'g'rimi? Tanjon sog' bo'lsin. Ota-onasini xizmatini qiladigan yaxshi insonlar bo'lsin. Mana o'rtalarimiz bo'lgan Umidjon, Dahronjon, Baxtiyorjon bor. Qani bir boshlab gapni. O'zi biz sinfdoshlardan biz 10 kishimiz. Biz ham 18 ta qiz bola bo'lgan. Xudolar keyin chiqib ketdi. Anuki Oqtepa'ylar keyin bormay qo'ydi aytman. 18 ta bo'lgan boshida. Nargiza bo'lganligi u sochi tortib o'tirardik-ku. Yazmonlik, ha? Ko'rimi? Ha, endi eslayapsan, ha? Ha? 18 ta bo'lgan. Ha, 10 ta o'g'il bola bo'lganmiz. Hozir 10 ta o'g'il bola hammasi bor. Shashayapti mana Andijonda shu Bekmurodjon. Yol varsa davlat xodimi bo'lib ishlayapti. Harbiy vatan xizmatchilaridan Berdibek Baxtiyor do'stimiz, shu tadbirkor Umidjon, yangi tadbirkorlardan fermer desam bo'ladi, mollari bor, qo'ylari bor, dalada cho'lda degan. Yo'lda cho'lda dedik-ku, kalta bilan bo'ladigan. Bahromjon Usmonov, Maktis dedi. David kerak edi. Ustozlardan. Nazaran Bahromjon degan do'stimiz bor, u ham hozir uyquda, Alloh xolasa chiqib qoladi hozir. Chunki kecha, ha? Chiqdimi? Yo'q, Bahrom. Hozir gapirsa qular bo'ladi. Ke, Bahrom. Ke. Ey, ke, tilaklaringni o'zi gapirib qo'y. Gapirib qo'y, matn tilaklaringiz. Ha, o'shamiz rais bo'lgan. Hozir hokimiyat ko'tarilib ketdi. Topshirdi. Boshqa odamlar topshirdi. Ha, Boymirzayev Dirshod degan do'stimiz bor. U ham shu ko'proq komandirovkalar deydi. O'zbekiston bo'ylab. Katta usta. Mutaxassis. Yana kim bor? Aliyev Qudrat. Ha, voy, Qudratjon oshna. Tillo. O'zimiz tillo dedi-yu. Yondadimi? Yondadimi? Bizni oshnamiz bor. Qudratillo degan oshnamiz bor. Hozirgi kunda shu Rossiya Federatsiyasida endi musofirda yurganlar bizni ko'p ko'ryapti. Shu sizlar kabi musofirchida shu bola chaqa boqaman deb biram ikki bo'lsin deb shu tomonlarga ketgan. Bu yerda ovchilik ham qilgan. Endi ko'proq Bahrom Akmaljonlar biladi. Ovchi qalaqari edi. Xona ko'rdinglar. Ha? Xona ovchi deydi. Xona ko'rdinglar shu yerda. Ha, xona ko'rdinglar shu yerda. Egasi yedirib ham qo'yuradi, jala chiqib bo'lsa. Anchaqa juda ajoyib bo'lganda. Ashna o'rtamiz ham bor, Rossiyada yuribdi mana. Qudratjon ko'rib turgan bo'lsa ishlanga olmadi. Gap yo'q, Aliyev Qudrat. Kommentariy yozib qo'y. Xursand bo'ldim. Ha, endi so'z navbati Bahromjon Usmonovga. Ha, ay Bahrom, oshnamizga so'z bo'lmadi, gapirsin, Bahromjon. Men gapiryapman-ku. Yaxshi chiqyapti. Yo, meni gapim eshitdi. Eshitdi. Mayli, Akmaljonga. Ha? Ya, mandim-a. Hayron oshni buzyapti shekilli. Hurmatli obunachilar, bu Oxuntoshi bizning qarindosh bo'ladi. Endi hali amakivachcha bolalarimizda. Sözlü mat bahtı özen gel. Bahtı özen gel tut. Ben çakı şey yapayım. Baştan hop yiyin. Hele gelin bu sözü. Boş kalıp şey yok. Gökodumuzdan yapar mı? Ya biz yaptık oğlum. Köptü mat. Ben böyle yapar yaptım. Hadi. Sen yapar yaptın. Oldu. Yaralı. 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 Yaralı.
Davlat Bey, hizmet yapsan mı? Bahram ke, bir gitme ke. Ben de
Gelin.
Ramazan'a geçer şimdi. Bak.